Assalomu alaykum Afsona TV muxlislari hamda YouTube tarmog'ini kuzatib boruvchilari. Mana bugun sizlarga Qo'qon mashina bozoridan 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi qismlarini ham chiqardik. Sizlarga oxiringi qismlarda mana Isuzu avtomobili, Gazelli 3 hamda Zil avtomobillarini chiqardik. Qo'ldan kelgancha chiqardik. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Xudo xolasa shanba kunlari Jizzax shahrida bo'layotgan mashina poygalarini ham syomka qilamiz. Ularni ham qo'ldan kelgancha syomka qilamizda. YouTube tarmog'iga joylaymiz. Sizlardan bittagina like tugmasini bosib qo'yasizlar. Kommentariy va fikrlaringizni qoldirsalar, biz shu qoldirgan fikrlaringizga qarab yanagi kelgusi videolarimizda qanaqa videolar joylashni o'shanga qarab hal qilamiz. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'linglar. Siz uchun Islomjon Nuraliyev, Afsona TV. Isuzu avtomobilimiz yili nechinchi yil? 2017. 2017 yil yangi ekan, ha? Gaz balonlarimiz bormi? Zavodskoy. Zavodskoy. Balonlarimiz yangi o'xshayapti. Hamma yo'g'imiz yangi, dakmitdan problem yo'q, mo'stan ovoz yo'q. Qancha yurgan ekan? 80. 80 ming yurgan, narximiz? 42 ming so'rayapti. 42 ming? So'rayapti. Kami bor. Kami bor, kelishadi. 10 ming, 15 ming puli bo'lsa variantga? Yo'q, variantga yo'q. Variantga yo'q. Mashinasi bo'lsa batariyaga ozgina plus minusini telefon orqali kelsa bo'laveradi. Bank orqali qilsa ham bo'ladimi? Bo'laveradi. Bank orqali qilsa ham bo'laveradi. Telefon nomeringizni aytasiz? 90  500 39 48. Mana endi bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Balonlarimizning o'rtalik holatda mana bunday nimalar bilan, zashlik narsalar bilan to'silgan. Orqa balonlarimiz, zapaska balonlarimiz bor. Mana ko'rinishlari ochib ko'rsatamiz bir boshdan. Xo'sh, mana Isuzu so'ragan akalarimiz uchun bu o'lgur ochilmaydi shekilli. Muzlab qopdi, ochilmaydi ekan. Muzlab qopdi. Mana orqa holatlarimiz, ko'rinishlari. Zapaska, zavodskoy balonlarimiz bor ekan mana bunda. Zapaskalar bilan ko'rinishlar. Holatlarimiz mana o'rtalik holatda. Bitta qaysi qanami bitta? Afsona TV aka. Ko'rinishlarini bu ko'rib qo'yamiz. Mikrofonlarimiz bor. Yurganimiz 82 ming yurgan ekan. Yurgan nomimiz bor. Poligimiz, chefolimiz bor ekan. Mana holatlarimiz. Bo'yinlarimiz, ochiq bo'yinlarimiz bor. Isuzu so'ragan akalarimiz uchun mana yangi 2017 yil Isuzu avtomobilimiz. 2012 yil mana 4 ta gaz balonimiz bor ekan. U yoqda, bu yoqda. Vaqti 2 ta, vaqti 2 ta. Balonlarimiz yangi. Zadniy balonlarimiz, arqada zapaska balonimiz bor. Tentimiz bor ekan. Dakmitdan problema yo'q. Yurganimiz qancha ekan? Matonda cho'qsin. 490 ming yurgan, narximiz 25 ming so'rayapti. 25 ming kami bor. 10 ming, 15 ming pul bo'lsa variantga? Yo'q, variantimiz yo'q. Mashinasi bo'lsa barterga? Yo'q, barterga emas. Barterga, faqat naqd pulga. Faqat naqd pul. Telefon nomeringiz? 90lik. 201 201 2001. Mana holatlarimiz, pulligimiz. Linimiz bor ekan, chexolimiz bor. Magnitofonlarimiz ishlaydi, bor. Mana ko'rinishlari. Emulyatorimiz bor ekan. Oynamiz shuni ko'taradigan knopkalarimiz bor. 25 ming deyapti. Zapaska balonimiz yo'qmi aka? Ha, zapaska balon bor, qo'shib berasiz. Mana kod 91lik telefonda. Ha, kodi 91lik. Orqalarini ochib ko'rsatamiz mana. Ochilishi bir ham muammoyi. Ye, hammasi muzlab qopdi. Ocholmadi. Qani. Mana 2-chi, 4-chi, 3-chi, 4-chi gaz balonlarimiz bu yoqda ekan. Mana ko'rinishlari. Mana holatlarimiz balonimizda metta ozgina kesilgan joyimiz bor ekan. Kraskamiz toza deyapti. Narxi 25 ming kami bor, variantimiz yo'q, faqat naqd pulga ekan. 84-chi yil Zil avtomobilimiz, yuk avtomobili. Hamma yo'g'i yangi deyapti. Hattoki kabelagacha yangi qo'yilgan deyapti aka. To'g'rimi aka? Narximiz qancha? 15 ming kami bor. 6000 7000 puli bo'lsa variantimiz bormi? Variant. Mashinamiz bo'lsa barterga ustiga 7000. Barterga ham yo'q, faqat naqd pulga. Telefon nomeringiz? 98 98lik 571 0545. 0545. Nechta gaz balonimiz bor? 5 ta yangi. 5 ta gaz balonimiz. Bitta to'ldirganingizda qancha yuradi aka? 200 km yuradi. Endi bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Balonlarimiz uchun hamma yo'g'imiz yangi deyapti akamiz. Mana 5 ta balon, mana orqada zadniy balonlarimiz bor. Zapaska balon? Zapaska balonimiz yo'q ekan.
Mana zil so'ragan akalarimiz uchun zildi ham zil ekan o'zi ham. Dahshat ekan. Hamma yo'g'imiz, kraskalarimiz. Toza noldan yig'ilgan ekan bu gazelimiz. O'rtasidagilar. Bitta nimasini ko'rsatamiz mana salonlarni bir bir ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rimizlar. İçkerde bundan ovoz yok. Tom kısımlarımız mana. Çiholumuz var. Minimum klingen. Ana korunuşlar. Oh, şey kötü bir atıldı ya. Yenge klingen. Eken neç tonla götürerdi bu? 15 tonla mı? 20 tonla götürür orada. Tükede? Ha, 2 tane silindirli 20 tonla tükede. 15 tonna deyapti. Ko'tarishlarni hozir bir ko'rsatib beraman deyapti akamiz. Qani? Voy. Ha, ikkita silindr ekan. Mana ikkita silindr deyapti. Ko'tarish qismlarimiz. Mana ikkita silindrda ko'taryapti. 15 tonnagacha yukni bemalol to'kaveradi ekan. Bo'ladi aka. Buna halatlarımız. Telefon kur. Benim ağam olacak işlerim mümkün. Ne çeydi yine? 91. 91. Yok kan ekelerimiz bize yaptırgan ekelerimiz bize. Benim ağam telefon kur. Yenge minemende gen ekelerimiz bize. Ne mene? Yat yenge durup diken. Hatta ki kabellerini yem. Yenge koygen ben de yattı. Bitti. Bolichasi kecha ham yangi olib qo'yganman deyapti. Noldan yig'ilgan deyapti. 90-yil mana gaz 53 avtomobilimiz. Mana holatlarimiz. Yil necha deysiz? 90. 90-yil gaz 53 avtomobilimiz. Narximiz qancha? 8.5 bo'lsa. 8.5 ming kami bor, 5 ming 600 ming bo'lsa variantga. Variantimiz yo'q, mashinasi bo'lsa barterga. Ha, barter ham yo'q. Faqat naqd pulga. Fakat naqd pulga ekan. Balonlarimiz nechta ekan? Gaz balonlarimiz 6ta. 6ta gaz balonimiz bor. Yurgani noma'lum qancha yurgani? Yurgani noma'lum, spidometr ishlamaydi. Ha, spidometr uje ishlamaydi. 90-yil bo'lgandan keyin ishlamaydi. 7ta gaz balonimiz bor. 6ta. 6ta gaz balonimiz bor. Bitta zapravkada qancha yuradi ekan? 200 dan o'tsa kerak, biz o'lchab ko'rgan. Ha, nechta tonna ko'taradi ekan? 10 tonnagacha. 10 tonnagacha olaradi. To'kishi ham o'shangacha. 10 tonnadan bemalol to'kaveradi ekan. Balonlarimiz mana yangidek bo'lib turibdi. Mana arka balonlarımız, gaz balonumuz bu yolda. Mana arkada zadni balonlarımız. Zapaska balonumuz? Zapaska balonumuz var mı? Yok, zapaska yok. Silindirler zildeki bakuat koyuluyor. Silindiri zildeki eken, bakuat koyuluyor eken. Moslarımızda ovaz yok. Hemen yok, joyda. Hemen yok, rambalarımız joyda. Singen pingen joylarımız yok eken. Mana ko'rinishlari zil so'ragan akalarımız. Gaz 53. Gaz 53 dediniz mi? Gaz 53 so'ragan akalarımız uchun. Mana lyunumuz bor ekan, chiholimiz bor. Mana ko'rinishlar magnitofonlarimiz bor, mana tom qismlari. Mana holatlarimiz bu yerlarda kolonkalarimiz joylashgan, muzika qo'yilganda bu yoqdan chiqadi ekan. Ikki eshigimizda ham bor ekan. Bitta to'ldirilganda 200 km'dan o'taman deyapti akamiz. 10 tonnagacha bemalol ko'tarib to'kaveradi ekan. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin, telefon nomerlarini yozib chiqaramiz. 90'lik 632 1962 rakamlariga gaz 53 olaman degan akalarimiz bemalol murojaatda plus minuslarini o'zlari kelishishi mumkin. Mana iloji boricha sizlar so'ragan mashinalarni chiqarishga harakat qilyapman. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Sizlardan bittadan like tugmasini bosib qo'ysalaring, biz shunga qarab shijoatimiz yanada oshadi. Hamda podpisatka bo'lmaganlar qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysizlar. Bosib qo'ysalaring, keyingi qo'ygan videolarimizni birinchilardan ko'rishlik sizlarga nasib qiladi. Shuning bilan Qo'qon mashina bozorimiz yakunlaymiz.